Alo. Alo, eshitilyaptimi? Alo. Aka, nima bo'lyapti, tinchlik? Telefon qilib bo'lmayapti akamlarga. Uchastkadan umuman tushib bo'lmayapti. Telefon umuman ishlamayapti. Bo'ldi, aka, hozir ishingizni hal qilasiz. Qani, ketdi. Alo. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana hozirgi paytda eng katta muammo bo'lyapti uchastkalar, заведения da, короче, больница larda, подвал larda kimda mana shu hamma narsa, xudo xohlasa, sizlar uchun 24:07. Mana qaranglar. Bu bizada 200 dollardan 200 dollargacha неофициальный, lekin buni javob bermaymiz. Kimdir "A, bo'ldi, aka, qilib beraveringlar" aytadi. Mana buni antennalari, har bitta antennasi mana maydashlar ham bor, kichkina, такой скромный, kichkina, hech ko'rinmaydigan. Mana bular hammasi официальный. Bular 200 dollardan u yoq ketdi. Mana bular переходник, ikkita uchta televizor, ikkita uchtaga qilinadigan joyga, ko'p joyga qo'yib berishgan. Mana eng dahshatlari, mana 5G gacha ishlaydigan repiterlarimiz bor, xudo xohlasa. Mana kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Kimga такой kerak, простой tog'larga, lekin mana bu bo'laveradi. Mana bu antennalar bemalol bizada mana uz digital универсальный солдат и X98 plus Max ham bor. Mana, xudo xohlasa, 3000 ta kanal без абонентской платы, 24:7 без telefon qilaverasizlar, hisoblasizlar. Спасибо за внимание.